hayot do'stlar yechilishi kerak bo'lgan bir muammo emas. tajriba qilinishi kerak bo'lgan bir haqiqat gohida ranjiymiz gohida og'riymiz gohida bu hayot og'ir keladi gohida yengil bir narsalarni yashashni istaymiz muammolardan qochishni istaymiz boshimizni og'ritishni qalbimizni ranjitishni istamaymiz bir shaklda bizni hayotimiz yengil bo'lsada deymiz lekin haqiqat bundan iborat emas haqiqat buni tamoman aksidan iborat biz inson ekanmiz yuragimiz urib turibdi ekan hozir sanaganlarimizni hammasini yashashga mahkummiz va buni agar biz bir hazrati inson bo'ladigan bo'lsak seva seva kula kula tabassum bilan rozi bo'lib shukur aytib qabul qilishimiz kerak ana o'shanda biz bu imtihondan inshaalloh inshaalloh go'zal tarzda o'tgan bo'lamiz